Assalomu alaykum hurmatli vatandoshlar. Qozog'istonda yuz bergan voqeadan hammamizning xabari bor. Hammamizga ma'lum, Qozog'istonda intayin cho'ng bir siyosiy o'zgarish bo'ldi. Bu siyosiy o'zgarishda kim foyda oldi, kim ziyon tortdi? Qozog'istonda yuz bergan voqealar 1-oyning 7-kuni oxirlashgan bo'lib, tinjigan bo'lib, hukumat organlari va muhim nurg'un joylarda Qozog'iston va Rossiyaning bexatarlik saqlash, qo'g'dash askarlari yana davomli vazifa o'tab kelyotdi. Qozog'istonning hozirgi prezidenti To'qayev 8-yil bayonot e'lon qilib, 1-oyning 10-kunini Qozog'istonning motam kuni deb e'lon qilib, bu qitimqi voqeada o'lgan odamlarni ta'ziya bildirganligini jakoladi. Qozog'istondagi bu qitimqi namoyish yoki to'polon yoki xalq harakati desak, bularning hammasi biraqlam tinchitildi. Qozog'istondagi qisqa bir jarayonni so'zlab o'tsak, 1-oyning 1-kuni yana yangi yil boshlangan kundan boshlab Qozog'istondagi neft gaz bahosi birdilla bir asr o'rlab ketdi. Qozog'iston bo'lsa dunyoda 10 cho'ng energiya davlatining birisi bo'lib, yiliga necha million benzin va gazlarni eksport qiladigan davlat. Uning ustiga Qozog'iston hukumatı bütün Qozog'iston xalqiga yiqilg'u va mashinalarni gaz sistemasiga aylantirish chaqiriq qilganligi uchun nurg'unlagan mashinalarning meng'ishi hammasi gaz bilan bo'ldigan. Natijada Qozog'iston hukumatı gazning bahosini birasi o'riltib etib, bütün xalqlarning noroziligiga uchragan, g'azablangan. Dastlabda g'azablanib, norozilik bildirgan bir qism xalqlar bo'lsa, Xitoy mablag' silib, mangdirayotgan shirkatlarda ishlagan xalqlardan boshlangan. Bo'libmi Xitoy mablag' silib mangdirayotgan Aqto'ba gaz shirkatida ishlayotgan bütün xalq ish tashlab norozilik bildirgan. Bu shirkatni 20 yildan buyon Xitoy hukumatı pay chekidan boshlab kontrol huquqini o'tkazib olgan. Ya'ni 20 yildan buyon bu shirkatni Xitoy hukumatı kontrol qilib kelgan. Vaziyat taraqqiy qilib 1-oyning 5-kuni Qozog'iston Po'lat To'mir shirkatlaridagi ishchilarni ish tashlab norozilik bildirishni boshlagan. Norozilik namoyishini dastlabda boshlaganlar Xitoy mablag'i bilan mengayotgan shirkatlardagi ishchilar tunji norozilikni boshlagan. Dastlabda norozilik bildirib ish tashlagan, undan keyin namoyish qilishni boshlab etgan. Buni ko'rgan hukumat alaqsada bo'lib, darhol gazning bahosini tushirishga boshlagan. G'azablanib ko'chaga chiqqan xalq gazning bahosini tushirishga qaramagan. Sababi namoyishni boshlab etgan xalqlarning qalbi dardlarga to'shib ketgan. Bu qitim biraqli portlagan. Hukumat vaziyatni o'zgartirmagandan keyin zonlilik vazifasini olgan hukumat ichki kabinetini tarqatib etgan. Ya'ni hukumatni tarqatgan. Prezident To'qayev hukumatning tarqalganligini ko'rib, shuning bilan qo'shilgan va hukumatning amaldan qilishiga imzo atgan. Prezident To'qayev o'zi vaqtliq bir zonlikni tayinlab, vaqtli hukumatni qurgan. Bu mezgilda nurg'unlagan cho'ng mashinalarda nurg'unlagan neft ishchilari poytaxt va Olmutu shaharlarini besib kirgan. Namoyish qiluvchilarning dastlabki maqsadi bo'lsa, haq da'vosi qilish, undan keyin taraqqiy qilib chiriklikka qarshi turish hamda Nazarboyev hukumatiga qarshi turish. Sababi Nazarboyev hukumati va o'zining 4-5 kuyog'ul va urug'tuqqanlari bilan Qozog'iston neft boylig'ini kontrol qilish va Xitoy neft shirkati va Xitoy iqtisodiy shirkatlari bilan eg'iz burun yolishib, chiriklikda pulni suvning o'rnida xashlaydigan bo'lib ketgan. Lekin Qozog'iston xalqi bo'lsa, yanala tuvan maosh bilan g'urugul turmushda yashab kelgan. Namoyishchilarning shuari bo'lsa, Nazarboyev hukumati tubdan yo'qosh kerak. Nazarboyev yanala pardikayinda hukumatni boshqaryotdi. Qozog'iston xalqiga adil saylam kerak. 1993-yili qurilgan qonun bo'yicha Qozog'istonni idora qilish kerak degandek shuarlar deyilishga boshladi. Chunki 1993-yili Nazarboyev Qozog'istonning asosiy qonunini o'zgartib etgan. Qozog'istondagi kuzatuvchilar va BBCning muxbirlarining deyishicha, bu qitimqi norozilik namoyishi bo'lsa, demokratiya tusini oladigan va demokratiya yo'lida mangdigan namoyish deb hisoblamaydi ekan. Bu namoyishning rahbari kim o? Aniq muddasi nima? Aniq rahbarining kimligimi? Aniq emas shakliga aylanib ketibdi. Xuloslab deyishga bo'ladiki, Qozog'iston xalqining o'zining achchig'ini chiqarib olish va chiriklikka qarshi bir harakat bo'lib hisoblanadi ekan. Namoyishlarning to'pi qarsa, asosan Olmutu shahrining xalqi bo'lmasdan ko'pinchisi boshqa shahar va boshqa sanoat neft o'rinlarida ishlayotgan ishchilar bo'lib qaraldi ekan va uningdan keyin mashinalarni ko'ydirish, magazlarni cheqish, bankalarni bulash harakatlari keyin-keyindan yuz beribdi. Chet el demokratik kuchlarning qarashicha bu haqiqiy ranglik inqilob bo'ldi, ranglik inqilob boshlandi. Amerika nima uchun yordam qilmaydi? Bu bir demokratiyalik harakat-ku.
deganda ko'z qarashlar bo'pti. Lekin 1-oyning 5-kuni tuyuqsiz yuzini niqoplagan, qo'liga qurol olgan, hukumat binolariga bostirib kiradigan ahvollar yuz berdi va saqchidorlarga hujum qiladigan ahvollar yuz berdi. Bir qism odamlar o'qda o'libdi. 1-oyning 6-kuni To'qayevning rasmiy buyrug'i bilan qurolli harakatlar boshlanib, yomon vaziyat bezqirilibdi. Bu mezgilda hukumat tarqitilib, amaldan qolgan, parkayinda o'tirib davlatni kontrol qilib kelayotgan Nazarboyev davlat bexatarlik qo'g'dinish komitetining raisligidan istifa beribdi. Chunki vaziyat Nazarboyev uchun yaxshi bo'lmayotganligini sezib qolgan. Bunda aytganda Nazarboyev harbiy huquqdan istifa berib, Rossiyaga davolanishga ketib qolgan. Qozog'istondagi vaziyatmi asosiyatdan besqishga boshlagan. Mana shu mezgilda tuyuqsiz To'qayev Qozog'istonning bexatarligi uchun Rossiyadan yordam so'ragan. Rossiyami bu xabarni saqlab turganga o'xshash darhol alayda qism havo parashyut armiyasini Qozog'istonga jiddiy yetkazib bo'lgan. Rossiyaning eng alayda qism bo'lgan 76-nomerlik parashyut diviziyasi bilan 45-brigada armiyasi Qozog'istonning muhim yerlariga o'rinlashib bo'lgan. Namoyishning eng avjiga chiqqan 3 kun talto'kis jimishga boshlagan. Bu qitimqi voqeani zodi kim qo'zg'agan? Bu qitimqi voqeadan keyin kim eng cho'ng manfaatga erishgan bo'lsa, voqeani shular qo'zg'agan deyishga bo'ladi. Bu voqeaning oq ko'rinishini boshdan so'zlab kelsak, 2019-yil 3-oyda Nazarboyev o'zining prezidentlik huquqidan istifa bergan. Lekin Nazarboyev jamiyati bu davlatning butun muhim organlarining hammasini kontrol qilib turavergan. To'qayevmi ayni vaqtida Nazarboyevning otboqquchisi. Qozog'istonning butun neft, gaz, temir, uran va asosli yer boyliqlarining hammasi Nazarboyevning olqinida edi. Nazarboyevning jamiyati bu organlarning hammasini olqiniga ilib olgan. Qozog'istonning nurg'unlagan cho'ng korxona zavodlari va neft sodlari Xitoy shirkatlari bilan bo'lgan hamkorliklarning hammasi Nazarboyevning bir qancha kuyo'g'illarining kontrolligida edi. Nazarboyevning eng ulug'vor maqsadi bo'lsa, Xitoy davlati bilan yiqilishib, Rossiya bilan jiroqlashish edi. Nazarboyevning davrida Rossiyaning Qozog'istonda hech qanday roli yo'q edi. Nazarboyevning birdan-bir maqsadi Qozog'istonda Rossiyaning ta'sirini butunlay yo'qotish edi. Qozog'iston xalqini Rossiyaga dushman qilib, qozoq millatchiligini kuchaytirib, Xitoy bilan bo'lgan hamkorlikni rivojlantirish edi. Hamda Qozog'istonda rus tilini butunlay cheklashni ilib borgan edi. Nazarboyevning tadrijiy ilib berayotgan siyosati bo'lsa, Rossiya va Qozog'iston o'rtasidagi o'shmanlikni kuchaytirish edi. Nazarboyev bo'lsa, Xi Jinpingning ko'tarib chiqqan bir yo'l bir balvoq strategiyasini intayin qo'llagan, ham Xi Jinpingga yo'l ko'rsatib, bir yo'l bir balvoq degan so'z ancha yiqimli anglanmaydi ekan. Buni biz nurliq yo'l deb atishimiz kerak. Nurliq yo'l desak to'g'ri bo'ladi deb tavsiya qilgan. Qozog'iston Nazarboyevning davrida Xitoyning butun axlatlarini setib olgan davlatga aylangan. Hamda Qozog'istonni Xitoylar qoplab, Xitoylar Qozog'istonda oltin qo'laydigan darajaga aylangan. Xitoy davlati bo'lsa, Qozog'istonning butun iqtisodiy jon tomirlarining hammasini kontrollikqa ilib bo'lgan. Hamda Xitoy davlatining bir yo'l bir balvoqdagi g'arbga qarab mangdigan eng asosli bir muhim yo'liga aylangan. Qozog'istonning ko'lami bo'lsa, G'arbiy Yevropa bilan teng, ya'ni 5 Fransiya davlati bilan teng cho'nliqdagi bir davlat, asosan Xitoyning mustamligiga aylanib bo'lgan. Qozog'istonning naposi 9 million atrofida bo'lib, Qozog'istonda dunyoning 40%ni tashkil qiladigan uran zapisi bo'lib, ya'ni atom bomba yasaydigan uran. Hamda Qozog'istonda chiqadigan neft, gaz va har turli yer osti boyligi Xitoy davlatiga intayin ehtiyojli ekan. Qozog'iston xalqi bo'libmi Qozog'istondagi Xitoy shirkatlariga nurg'un qitim qarshiliklarni bildirgan bo'lsa-mu, nurg'un qitim namoyishlarni bildirgan bo'lsa-mu, hukumat taraf parvo qilmagan. Uning ustiga Xitoy davlati o'zining mablag'iga tayinib, Qozog'iston yer osti boyliqlarini qaroqchilar kelib bo'lgandek monopol qilib, Qozog'iston xalqining intayin noroziligiga uchragan. Qozog'iston hukumatimi Qozog'iston xalqiga turmush ta'minotini intayin tuvan darajada ta'minlagan. Xalq Qozog'iston hukumati bo'lsin, Xitoy davlatidan bo'lsin, hech qanday manfaatga erishamagan. Xuddi Uyg'urlardek zulmga uchragan. Qozog'iston xalqi yer osti boyliqning ustida yashab turib, kambag'al turmushda yashayotgan, lekin Qozog'iston boyligi
Xitoy davlatiga yo'tkilib Qozog'iston xalqining kelajagidagi rizqini tugatishga boshlagan. Lekin Nazarbayev jamiyati chiriklikda chekiga yetgan. Bir qancha yilning oldidagi Qozog'istondagi 80 dan ortiq ish tashlash, norozilik bildirish jarayonlarining hammasi Xitoy shirkatlari bilan munosabatli ekan. Uning ustiga Xitoy shirkatlari Qozog'iston davlatida ziminlarni ko'tirga olib, u ziminlarga qo'riq tomlarni so'qib, Xitoy ko'chman va Xitoy emgakchilarini ko'plab yo'tkab kelib, Qozog'iston xalqining noroziligini o'rlitib etgan. Uning ustiga Xitoy shirkatlari Qozog'istondan 10 yillik ijara olgan, ya'ni Qozog'iston hukumatı Xitoy uchun 25 yilga uzartib bergan. Qozog'iston Xitoy davlatiga qanchalik bog'lanib qoldi, buni ko'rsak, bulturqi Xinhua agentligining xabariga asoslanganda, ya'ni bultur 7-oydagi xabar. Xitoyning quruqlikdan quruqlikqa mangdigan, ya'ni quruqlikdagi Qozog'iston orqali Xitoy davlatiga neft mangdirgan turbi yo'li, bunda aytganda Qozog'istondan Xitoyga mangdiradigan cho'ng neft turbi yo'li. Bu neft turbi yo'li 6726 kun bexatar neft mangan bo'lib, Qozog'istondan Xitoy davlatiga 1,471,000 tonna neftni bexatar yo'tkab bo'lgan. 2021-yili oldingi yarim yilda 5,455,000 tonna neft yo'tkab bo'lgan. Bu neft turbisining uzunligi 2800 kilometr bo'lib, har yili bu neft turbida 20 million tonna neft Xitoyga mangdi ekan. Qozog'istondan Xitoyga mangdigan bu neft turba Rossiyaning Xitoyga mangdigan neft turbisidanmi vahshiy ekan. Bu neft turbisidan boshqa yana Qozog'iston O'rta Osiyodan Xitoyga mangdigan gaz turbisi bor ekan. Bu gaz turbisi ABC bo'lib 3 liniya bilan mangdi ekan. Ya'ni Qozog'istondan Xitoyga 3 gaz turbisi mangdi degan gap. Bu gaz turbilarining uzunligi 1300 kilometr bo'lib, har bir gaz turbisining yilida 55 milliard kub metr gaz Qozog'istondan Xitoyga mangdi ekan. Yaqinqi 258 kun ichida 228 milliard 200 million kub metr gaz Xitoyga mengib bo'lgan. Bu gaz orqali Xitoy davlatining 27 o'lka, shahar, avtonom rayonlarni qoplagan. Hattoki Hong Kongdagi ishlatayotgan gazlarmi Qozog'istondan bo'lgan bo'lgan ekan. Ya'ni Xitoyning 500 million naposi mushu Qozog'istondan kirgan gazni ishlatib yetibdi. Endi Qozog'iston davlatini Rossiyaning oq o'ylisi deb hisoblasak, Nazarbayev bilan Xi Jinping ikkisi til biriktirib, natijalik holda Rossiyaning oq o'ylisiga Xitoy davlati singib kirib bo'lgan. Bunda aytganda, Qozog'iston davlati Xitoy davlatining strategik energiya arqisab davlatiga aylanib bo'lgan. Endi biz boshqa qaytib kelsak, Qozog'istondagi bu qitimqi namoyish va siyosiy o'zgarishlarning arq ko'rinishi qanday ekanligini bildik. 1-oyning 4-kunida burunqi namoyish bo'lsa, Qozog'istonda xalqning noroziligi bo'lib hisoblanadi. To'qayevmi namoyishni xalqning noroziligi deb tushunib, gazning bahosini tushirgan edi. 5-yillardan keyin bo'lgan namoyish bo'lsa, tuyuqsiz siyosiy o'zgarish namoyishiga aylanib ketdi. Tuyuqsiz qor kiyim kiyganlar ko'payib, hukumat binolariga besib kirgan. Bu namoyishda To'qayev natijalik holda butun huquqni o'zining qo'liga o'tkazib bo'lgan. Hatto Nazarbayevning qo'lidagi harbiy huquqdan tortib o'z qo'liga o'tkazib bo'lgan. Chunki To'qayev uning oldida 1 yil qo'rchoq prezident bo'lib davr surgan. Bu qitimqi xalq norozilik namoyishida va siyosiy o'zgarishda To'qayev butun ziddiyatning hammasini Nazarbayevga ishtirib turib, huquqni butunlay o'z qo'liga o'tkazib bo'lgan. Sobiq Qozog'iston bexatarlik bosh rahbari Maksimovni, ya'ni Nazarbayevning o'ng qo'l vazirini davlat osiysi deb qo'lga olgan. Endi kuzatuvchilarning deyishicha, To'qayev hukumatı bundan keyin Nazarbayev va Nazarbayevning jamiyati va uning kuyovlaridan hisob olish harakati boshlandi ekan. Chunki Nazarbayev oilasi Qozog'iston davlatining butun boyligini egallab olgan. Ya'ni bu qitimqi harakatda eng cho'ng foydani olgani To'qayev bo'ladi ekan. Yana bir cho'ng manfaatni olg'uchi bo'lsa, Rossiyaning prezidenti Putin apandim ekan. Ya'ni Rossiya davlati. Chunki Rossiyaning prezidentining o'ylaydigini Qozog'iston davlati bo'lsa, qadam-qadam Xitoy davlatini Qozog'istonga singdirib kirib, neft va gaz savdosida azam bahoda Xitoyni ta'minlab, Putinning neft va gaz savdosiga og'ir ziyon solgan. Putinning neft va gaz savdosiga baho qo'yish huquqiga
Nazarbayev xiris qilgan. Nazarbayevning harakatidan g'azablanib turgan Putin Qozog'istondagi bu qitimqi siyosiy o'zgarishdan unumlik foydalanib Qozog'istonga askarlarni o'tkazib bo'lgan. To'qayev huquqqa erishdim deb fursatni g'animat bilgan bo'lsa, Rossiyaning prezidenti Putin Qozog'istondagi neft va gazning bahosini kontrol qila oladigan, ya'ni Rossiya o'zining o'ylisiga ega chiqa oladigan, Xitoyning Qozog'istondagi manfaatiga zarba bera oladigan vaziyatga erishgan. Hamda Qozog'istonning prezidenti To'qayev Rossiyaga yo'linib turib, ya'ni Putinning askariga yo'linib turib, Qozog'istonning davlat askarlari, soqchilari va ma'muriy organlarida cho'ng tozalash ib bordi ekan, cho'ng ratlash ib bordi ekan. Rossiya davlati Qozog'istonni qo'lga tushadi degan gap Xitoy davlatining, ya'ni Xi Jinpingning qonidan bo'g'di deb tushunsak bo'ladi ekan.